Hammasi urg'ochi variantlardan. Hammasi urg'ochi aka, sentyabr, oktyabrga qo'chqorni qo'shaveradigan variantidan. Gap yo'q. Akalar, urg'ochi va ikkinchi partiyamizga, akalar, qo'chqor variantlaridan, yemga, xudo xolasa, tayyorlardan. Aka ukalar, oxirgi partiyamizga ham, xudo xolasa, qo'chqor o'zi bilan zo'ridan. Saroyimizni yashaddi obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari, sovliq ishqibozlari. Hozir biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida arzonchi, оптом chi Sohibjon ukamizni qo'y fermalaridamiz. Akalar, bugunga sovliq, qo'chqor, xudo xolasa, asosan sovliq. Ko'pchilik sovliq so'rayapti. Sizlarga sovliqlarni go'zallardan, zo'rlardan kelgan, oxirigacha ko'rib, laykni bosib turinglar. Bugun hafta kuniga chorshanba, 22-iyul 2026-yil, sifati zo'r, narxi arzonlardan chiqadi. Assalomu alaykum. Sohibjon, tuzukmisiz? Mazangiz yaxshimi? Obunachilarga ham salom. Xudo xolasa aka, bugungi 3 partiya qo'zi qo'chqor qo'yib beramiz. Sovliqlardan bor, xudo xolasa, manfaatli, chiroyli video qilamiz aka. Ozgina, ozgina bugungi kunga. Gap yo'q. Birinchi partiyamizga nechta ekan soni? 20 bosh. 20 bosh. Hammasi urg'ochi variantlardan. Hammasi urg'ochi aka, sentyabr, oktyabrga qo'chqorni qo'shaveradigan variantidan. Gap yo'q. Akalar, urg'ochi variantlarini ko'pchilik so'rayotgandi. Mana sizlarga tayyor urg'ochilardan. Qorinni qarang, qorinni haqiqiy yeyishi, ichishi so'z isboti bilan hammasini qonni chiqib turibdi. Sog'lik salomatlik aka, yana bir hafta garantiyasi bor. Xotirjam sinab olishaveradi aka. Nechta dedingiz? 20 bosh. 20 bosh sovliq. Yosh oyligi? 6 oy atrofida aka. 6 oy atrofidagi mana bunaqa uzun-uzun sovliqlar. Hop, hammasi urg'ochi variantlari. Yedishlarga sinovlari bor. Qancha, bir haftami? Bir hafta kafolati bor aka. Uyga borgandan keyin sinab olishaveradi. Доставка miz qayergacha? Samarqandgacha ketaveradi. Hammasini tortdim degan insonga. Hammasini tortdim deganga Samarqandgacha ketaveradi. Hop, ularda, xudo xolasa, avgust sentyabrda qo'shishaveradi, a? Xotirjam qo'shishaveradi aka. Gap yo'q. Avgust sentyabrda qo'chqorga qo'shib qo'ysangiz, bitta bitta tug'ib berib qolsa, akalar, xotirjam. Bo'lmadi deganda 6,5-7 million so'mdan sotaverasiz, ana shuni yarim puliga hozir olib qo'yasiz. Hozir yarim puliga olib turib, ikki baravariga sotadigan zo'r variantlar tavsiya qilib qolaman. Foydani to'kib qo'yadigan variantidan. Gap yo'q. Ulgurib qolinglar, akalar. 20 bosh, ozgina esa ozgina. Qo'yvasini nechiga beramiz? 70 плюс минус olishsa. 70 плюс минус ga beraveramiz. Ha, xotirjam. Endi asli katta qo'ylar ham chiqsa, 70 75 chiqyapti. Mana bular ham o'zi katta qo'y bo'lib qolgan. Ulgurib qolinglar. 20 dona birinchi partiyamizdagi sovliqlar. Hop, puli bizga muhimi. Kelishtirib. Biz ham Qo'ylar arzon Qo'qondan ekan, mana kelyapti Qo'qondan ekanlar. Keldi ishqiboz bu mana. Gap yo'q. Nechi puldan deyapsiz mana shu qo'ylarni? 38 dan. Ha, ana arzon ekan ancha. Gap yo'q. Qo'qonliklar. Qo'qonliklar ham kelaverasizlar. Akamiz Qo'qondan kelyaptilar. Saroyuz. Saroy o'skana. Xudo xolasa, akalar, mana akalarimiz ham kelishyapti. Sizlar ham bemalol kelaverasizlar. Narxini kelishaylikchi, endi qo'lni beringchi. Aka, bitta gapiraman, Ha. so'ramaysiz. 3 million 800 ming so'mdan 20 donasini Samarqandgacha yetkazib olib borib beraman. 20 donani Samarqandgacha yetkazib berasiz. Qarang, 3 million 800 ming so'mdan hammasini olib qo'ysa o'tib berasiz. Hammasini olib qo'ysa, 20 tadan bitta olsa, chiroyli qo'yib Birini berasiz. o'tib beraman. 3 million 900 mingdan tanlab olsin. Barakasini Alloh bersin, barakasini. gap yo'q. 3 million 900 ming so'mdan tanlab olishga, 3 million 800 ming so'mdan оптом narxda 5 tani haydab olsa ham berasiz. Ketaveradi aka. Gap yo'q. Tanlab olishga 100 ming so'm плюс i bor. Ming so'm плюс aka, shuni oyog'idan tortib yoqqandan keyin 3 million 900 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib beraman. Gap yo'q. 5 tani Hammasini olgan odamga aka chiroyli qilib dadil o'tib berasiz, ha? Beramiz aka. Gap yo'q. 5 tani haydab olsangiz ham оптом narxda ketaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilsangiz, videolarni tashlab berishaveradi. Akalar, Max programmasi ham bor. Musofirdagi aka ukalarimiz ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasa biz vaqt cho'zmaymiz, keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Lekin akalar, tavsiya qilib qolaman, hammasi yeb ichib turgan zo'r variantlardan. Qo'yda asosan yeb ichishiga qarash kerak. Yeb ichib turgan bo'lsa, u yog'i problema emas. Aloqaga chiqaverasizlar, keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Ikkinchi partiyamizga, akalar, qo'chqor variantlardan, yemga, xudo xolasa, tayyorlardan. Xudo xolasa, olib yemga tashlab qo'ysangiz, mana shu narsalar hash-pash deguncha katta katta metrga chiqadigan qo'chqor bo'lib qoladi. Hozirdan olib tashlab qo'yishni tavsiya qilaman. Qurbonlikka ham, xudo xolasa, tayyor bo'ladi. Quloqlari ham ko'pi butun ekan. Olinglar, akalar, maza qilinglar. Nechta soni, Sohibjon? 12 bosh aka, bir пачка da xohlasa bitta obunachini qo'ying. 12 bosh qo'zi qo'chqorlar. Xudo xolasa, bir 2 oydan keyin yem bersa bo'ladimi? Hozirdan berishaveradi aka. Yosh oyligi 6 oy плюс dagi qo'chqorlar. O'zi to'qlik o'tib qolibdi, a? O'tib qolgan, 70 плюс минус da bo'ylari aka. Gap yo'q. To'qligi o'tib qolgan. Yemga tayyordan hozir bir piyoladan berib turib, 1-2 oydan keyin astoydil Bosib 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 beraveradi. beraverasiz, xudo xolasa. Hop, 12 bosh qo'chqor, yosh oyligi 6 oylik, yedishtilarga Bir hafta kafolati bor. Bir hafta. Olishaveradi aka. Bir hafta yedishtiga sinov bor. Dastlabkilar qaygacha? Samarqandgacha ketaveradi. Nechta olishsa? 10 ta. Hammasini olishsa, 10 ta olishsa ham. 10 ta olishsin ham yetkazib beraveradi. Gap yo'q. 10 ta olsangiz ham Samarqandgacha yetkazib berilaveradi. Ular necha chiqadi buni? 70 плюс минус da aka. 70 плюс минус da bo'ylari hammasi akalar kelishgan, qulog'i uzun variantlardan tavsiya qilib qolaman, ulgurib qolinglar. Yedishtilari sinovlari bilan olib turib tashlab qo'ying mana shu narsani. Voy aka, bir 2 2 oy, 3 oyda tayyor. 2-3 oydan keyin tayyor bo'ladi xudo xolasa yemga. Bosib beraverasiz. Agar yo'q ko'proq boqaman desangiz, mana shularni tavsiya qilaman. Именно mana shuni. Buni olsangiz, chuni olingan, ukor vaksina qilingan, доставка lari бесплатно, maza qilib boqasiz xudo xolasa. Akalar, pulni o'stiradigan varianti. Asosan pulni o'stiradi. To'plagan pulingiz ishlab ketib qolaveryaptimi? Olsangiz mana shu narsa pulni o'stirib beradi. Narxi sohibjon muhimi. Ha aka, kelishtirib arzon qilib beramiz. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Qancha? Oldi qochdi gap keragi yo'q aka. 12 tasini tortsin 3 million 700 mingdan barbar aka. Bo'ldi, bering. Birinchi partiyadan so'ramadim, ha? So'radi. Bundan 100 ming so'm so'rayman. 36 danmi? Ha. Ay yo'q aka, 36 dan bermaydi. O'zi arzon qo'yib beryapti. Siz Maqsad sotish aka. Siz berasiz-da siz. 3 million 600 ming so'mdan Alloh taolo barakasini bersin. Qani? 3 million 600 ming so'mdan hammasini olsa 3 million 700 mingdan tanlab ol. Barakasini bersin, gap yo'q. 3 million 600 ming so'mdan 5 tasini Ketaveradi 5 tasini aka. haydab olsa ham ketaveradi. Shunday qo'rani eshigini ochamiz, chiqaraveramiz, ketaveradi. Akalar, 3 million 600 ming so'mdan 5 tani haydab olsangiz ham ketaveradi. 3 million 700 ming so'mdan tanlab olishgami? Tanlab olish kerak. Tanlab olishga 3 million 700 ming Bitta so'mdan. bo'lsa aka, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib beraman. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. 24 ga 7 Max programmalaridan ham bemalol aloqaga chiqarasiz akalar. Xudo xolasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. Aka ukalar, oxirgi partiyamizga ham xudo xolasa Qo'chqorov o'zi bilan zo'ridan bitta oilasidan nechta sohibjon? 12 ta aka. 12 bosh. 10 dona urg'ochisi bor. 10 ta urg'ochisi bor, 2 dona qo'chqori bor. Yosh oyligi Yosh oyligi 5 oylik atrofida aka. 5 oylik. Ishlarga qancha sinov Ha, beramiz? bir hafta kafolati bor. Bir hafta kafolati bor. Bo'yvasti 65 плюс da. 65 70 atrofida, 65 плюс ga beriladi. Aka, shu minusini gapiraverik. Gap yo'q. Hop, buni ham vaqt cho'zib o'tirmang. Доставка si baribir bor. Samarqandgacha 10 tani olsam yetkazib berasiz. Narxi Bunday turib telefon turib, bor baraka deysha bo'ldi. qancha bo'ladi? 3 million 500 ming so'mdan. Yana Ye, mana 3 million 500 ming so'm, Alloh barakasini bersa. ozmas. Aka, 3 million 500 mingdan qanaqa chiqarib beryapti? Bo'pti, menga qarang sohibjon, mana shu hammasini 12 tani bitta olsin. Telefon qilishadi, o'tib berasiz, chiroyli qilib. Chiroyli qilib kamini qilib beraman. Barakasini bersin, gap yo'q. 1 million 500 ming so'mdan yetkazib 500 berasiz. ming so'mdan musofirdagi брат lar telefon qilishaversin. Uylariga yetkazib olib borib beraman, pulni 3 kartadan million 500 ming so'mdan akalar sovliq variantlarida aloqaga chiqarasizlar. Ko'paytiraman, qo'y qilaman degan ishqoz telefon qilaversin aka. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa videolarimizni Aka, yana yakunladik. bitta gap. Aytilgan summalarga ishonib qolishmasin. Telefon qilib yaxshi gapirib, yarim pulga olishaveradi aka. Ey, gap yo'q. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bo'lmasa videolarni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.